Bay, bu taomni faqat tayyorlab yeb ko'rsanglargina bilasizlar. Bu dadamlarni o'zlari o'ylab topgan firmenniy taom. Hatto o'rtoqlari bilan choyxona qilib o'tirishganda ham faqat shu ovqatingdan qilib ber deyishardi. Demak, avval dumba yog'ini mayda to'g'rab, salgina yog'i chiqquncha ushlaymiz, jizza bo'lib qolmasligi kerak. Keyin qo'yni qovurg'a qismini mayda qilib to'g'rab, qovurishni boshlaymiz. Tuz qo'shamiz, go'shtni seli chiqib ketishi kerak emas. Salgina qovurishni o'zi yetadi. Ketidan po'sti archilgan pomidorlarni ham solamiz. Eslatib o'tib keting, pomidorni qizartirib qovurishmasin, salgina ezilsa bo'ldi, unda ta'mi o'zgaradi, dedilar dadam. Ana endi kartoshkalarni ustidan teramiz. Ketidan bo'yiga uzun, ingichka to'g'ralgan piyozni, mayda to'g'ralgan bolgarskilarni ham qo'shamiz. Va bu taomning fishkasi rayhonni ham mayda to'g'rab solamiz. Eng ustki qismiga baqlajonlarimizni pare to'g'rab teramiz va yetarlicha suv quyib 1 soatga dimlaymiz. Achchiq sevarlar uchun ustiga qalampir qo'yib dimlab olsanglar, bu ayni muddao. Ovqatimizdagi o'rta olovda 45 minut yoki uzoq 1 soat tursa yetadi. Aks holda ezilib ketishi mumkin. Agar bu ovqatdan chiqayotgan hidni yetkazib beralganimda, hoziroq turib tayyorlagan bo'lardinglar. Ana endi meni kanalimga tezgina ulanib olinglar. Hali bunaqa bir-birini takrorlamas retseptlar oldinda. Video yoqqan bo'lsa like bosishni va o'z fikringizni izohlarda qoldirishni unutmanglar. Hammaga yoqimli ishtaha.